tushda chumoli ko'rishning ta'birlari. Tushda ko'rilgan chumoli ko'pincha dunyoga hirs qo'ygan zaif insonga dalolat qiladi. Shuningdek, askarlar, oila va uzun hayotga ham ishora bo'ladi. Kim bir qishloqqa chumolilar kirganini ko'rsa, albatta o'sha joyga askarlar kiradi. Kim to'shagida chumoli borligini ko'rsa, uning farzandlari ko'p bo'ladi. Kim hovlisidan chumolining chiqib ketayotganini ko'rsa, oila a'zolarini yo'qotishini bildiradi. Kimki chumolining bir yerdan uchib ketayotganini ko'rsa, o'sha yerda kasal bo'lsa, vafot etishini anglatadi. Tushda chumolilarni iniga narsa tashiyotganini ko'rish bu rag'batni. Biron bir yerni chumoli bosganini ko'rish esa o'sha joyda o'g'irlik va talonchilik bo'lishiga dalolat bo'ladi. Shu bilan birga tushda chumoli ko'rish qarindoshlarga, safarga, ayriliqqa hamda mol-davlatga ham ishora bo'lishi mumkin.